Aka, mana kola nechi pul? 10 ming so'm, aka. Aka, 5 mingga bermaysizmi? Yo'q, 5 ming berdim, aka. O'zi qarzlaringiz ko'payib ketdi. 5 ming berib, qolganini temir daftarga yozib qo'ying, aka. Ko'payib ketdi, yoping undan ko'ra, aka. Boshqa pulim yo'q-da. Yo'q, 5 ming bera olmayman. Hol, ukam, charchamayapsan? Muzdek kolalaringdan bormi? Bor, aka. Bolalar, voh, muzlatib turishdi mana buni. Nechi pul? 10 ming so'm, aka. Mana, ukam. Aka, kola muzdek ekanmi? Ha, muzdek kola. Bitta ko'tarishda ichib yuboraman. Hamma qoyil qolaveradi, aka. Ishonasizmi? Icholmaysanmi odam? Bo'kib qoladi-ku, nima bo'lsa. Aka, keling, gal o'ynaymiz. 5 mingdan gal o'ynaymiz, aka. 5 mingdan yutqizib qo'yasan, ukam. Gapini qara. Bo'ldi, mana. Bo'l, aka. Ich. Ha? Gap gap, a? Gap gap, siz guvohsiz. Mayli, aka. Voy, voy. Voy, aka. Mana muzdek ekan. Qani, chiqar 5 mingni. Man, aka, Endi og'zingdan ichding o'zingga, yutqizding-ku. Rahmat. Mayli, sog' bo'ling. Ha, mayli. Eplasang o'ynamaysanmi garovni? Shunaqa hozir man yutdimmi, yutqizdimmi?